juda Hindiston boplab ishlaydi-da kinoni. Ayniqsa mana shu bog'bonni juda yaxshi ko'raman-da. Tarbiyaviy ahamiyati katta. Qarang, ota, farzand, ona. Qarang, qator-qator 5 tami o'g'il o'zi ham. Nahotki 5 ta o'g'illi bir parchalanishlar ota-onalar qiynalib katta qilmaganmi? Endi bularni javobini qarang endi borib-boribdi mana ko'rganimizda mana ko'ramiz, yig'laymiz ham buni ko'rib, xursand ham bo'lamiz. Ey qoyil, qoyil, qoyil. Menga shu ko'rayotgan filmlaringiz umuman yoqmaydi-da oyijon. Voy, nimaga Umuman yoqmaydi? yoqmaydi. Nimasi yoqmaydi? Nahotki shuncha farzand bitta ota-onasiga mundoq bir tayinli mehr bera olmasa, a? Juda ham bo'rttirib yuborishgan. Hayotda bunaqa emas-ku. Hiç bo'rttirgan emas-da bolam. Mana shular hammasi hayotdan olinadi. Men bitta sırrını aytayım hozir. Nimaga yaxshi ko'raman bu kinoni? Bu yerda o'g'illarning rolini shunda xotinlar egallaganda. Xotinlarning gapiga kirib, ota-onani xo'rlaydi. Mana. Ko'ryapsizmi? Hozir oxirigacha ko'ring, keyin ta'sirlanasiz. O'zlari ham baribir ota-ona bo'ladi-ku bir kuni. Nimaga endi ota-onani duosini olish kerak emas ekan? A? Qani, mana. Mana, shu shodani buvisi, mana. Man nahotki navaramga man yomonlikni ravo ko'rsam. Axir navaramni butun hayotimni borlig'imni beramanki, navaram baxtli bo'lsin deb. Buni nimasi yomon ekan? Navarani tarbiyalash ham qizim, bu juda katta bir san'at, bilsangiz. Ha, to'g'ri aytasiz, oyijon. Xudoga behisob shukr, bizda bunaqa muammolar yo'q. Ha, Xudoga shukr. Iloyim bu masalan bola. Nima? Alisherga qo'ng'iroq qiling, kelmadimi? İşte. Biroz oldin telefon qilgandim. Ko'tarmadilar. Keyin o'zlari SMS yozib yuborgan ekanlar. Bugun majlislari bor ekan, sal kechroq kelaman debdilar. Ha, yaxshi. Odami ko'ngli tinchlanadi. Ha, nima? Gulshoda keldimi? Gulshodani ertaga kursdoshlari bilan tug'ilgan kuni bor ekan. Ichkarida tayyorgarlik ko'rayotgandir-da. Tug'ilgan kun uyda ekanmi yo kafeda ekanmi? Bilmadim. Tug'ilgan uyda bo'lsa kerak. Chiqib biling, aniqling. Qiz bolani har yoqqa jo'natib bo'lmaydi. Xo'pmi? Xo'p, oyijon, aniqlayman. Boshim og'rib ketdi. Shu filmni ko'raman deb. Men chiqib qahva ichaman. Ha, bor. Ichasizmi? Choy damlab qo'ying, hozir tugatib chiqaman. Xo'p, oyijon. Bora qoling. Bola Gülşah'da. Ha, saç dikkat edip tarıydı mı? Hemen yok saç boladı ya bola canım. Ha, saçı oturayıp tarıydı. Çıkar gekirken ben sanki uzun kursam. Gel oğlum. Uy, o da iyi mi? Kar, otur genç. Otur. Bana, indi bana o mene romalımla şuna iteyiz ki solarmız. Kızım. Ana endi bunday sochchi olib, xo'pmi? Rad qilib taramasdan, yumshoqgina qilib, chiroyli qilib sekin taray, chunki soch har joyga to'kilib yotish kerak emas bo'lam, bo'ptimi? Sochchi hali har qanday odam bosadi, boshqa bo'ladi. Keyin odamni boshi og'riydi, qulog'i og'riydi bolam. Shuning uchun soch ham xafa bo'ladi. Chiroyli qilib tara, mana shunga to'kilganlari to'kilsin. Keyin shuna yig'ib olamiz-da, bo'ptimi? Çünkü benim ota-onam şuna qilib tarbiya bergan. Benim onam ayniqsa juda meni sochim mana shu tovonimga tushgan bo'lgan bolam, uzun bo'lgan. O'sha paytda sandallarimiz bo'lardi-da. Biz sandal ustiga men chiqib olib sochimni tarardim. Çünkü unda o'tirsam sochim og'ib pastga tushib ketardi, tara olmasdim. Qiynalardim kichkinalik. Naq tarardim, keyin onagina ikki qator qilib sochim mayda qilib o'rib qo'yardi. Ko'z munchoqlarini taqib qo'yardi bolam sochlariga ko'z tegmasin deb bolam. Keyin o'sha to'kilganlarini hammasi dasturxon hali oqliq narsa yopib qo'yardi, solib ana endi taringdirdi. Endi tarardim, keyin yig'ib-yig'ib uni hali uzumlarni tegiga olib borib ko'mib qo'yardi bola. Chunki hali baquvvat bo'lsin ildizi, bolamni chochi yana ham ko'paysin, yana ham qalinlashsin, chiroyli bo'lsin deb niyat qilardi-da.
Oşun üçün oşunu yapıp koyardı, kömüp koyardı, tok kitaya gibi oldu. Şimdi sizlerge bu meni gaplarım ugit bolsun bolu. Ana sizler hem geleceğde ona bulasılar Xudo xolasa. Ana oşanda mani hali ivoralarimga men haqimda hammasini gapirib berib, ha? O'tirasizlar-da bola. Shuning uchun hali ayniqsa qiz degan qozonning oldiga boramiz-u, oshxonaga kirganimizda albatta ro'mol bilan shunda chotchi makkam bo'ylash kerak. Birinchi. Chunki chotchi qili ovqatga tushishi mumkin emas bola. Agar bironta odam o'sha qilgan ovqatingni shunda o'sha chotchi ko'rib qolsa, qizim, uni hech kim yemaydi bola. Shuning uchun bismillah rahmon rahim deb qozonga nazar solib turib, ovqatni solsa, a? Ovqatdan hali mehr bilan mehr tushadi. Qanaqa shirin ovqat taom bo'ladi bola? Keyin rahmat duolarni olaverasiz. Xo'pmi bola? Shunday bo'lsin, esdan chiqmasin shu gaplar. Xo'pmi? Sochchi keyin tara bo'lgandan keyin makkam qilib o'rib qo'yamiz-da. Hech ham qiz degan sochini yoyib yurmaydi bola. Men yomon ko'raman sochini yoyib yurganda. Uni ham mumkin emas bola. Ota-onasi tirik odam qiz sochini hech ham yoymaydi. Biz ota-onalarimiz shunaqa o'rgatgan. Qulog'ingga oldinga bola. Ne qizim, qizimda, o'zim. Bu jon siz bilan gaplashib shunaqa mazza qilaman. Rostdanmi? Ha, sizning gaplaringizni kitob qilib yozgim keladi deb. Ha, yozasizda. Xudo xolasa. Bola, bu jon, sizni ismingizni nega Odinaxon qo'yishgan? Aytib berasizmi? Voy bola, albatta aytib beraman bola. Chunki juma kunda tug'ilgan qizlar Odinaxon bo'lar ekan bola. Bu qadimdan meros bo'lib qolgan. Men ham juma kunda tug'ilganman. Demak, Odinaxon qizlarni o'ziga yarasha xislati bo'lar ekan bola. O'shaning uchun juma kuni tug'ilgan qiz albatta Odinaxon yo bo'lmasa juma gul bo'ladi bola. Shuning uchun faqatda evaralari men yo'q paytda juma kuni tug'ilib qolsa Odinaxon qo'yasizlar, Odinaxon qo'yasizlar. Voy aynan ne qilsin, men aynan ne. Ana chiroyli taraldimi? Mana bundan keyin shunday qilib o'tirib, tarab bo'lam, tikka turib kichan tarab bo'lmaydi. Chiroyli qilib, makkam qilib o'rib qo'yamiz-da. Mana bolam, endi soch taragandan keyin albatta chiroyli qilib o'rib qo'yamiz bola. Mana qanday chiroyli. Ha bola. Shu sochimni o'rishingiz biram yoqadi deysiz. Uyqularim kelib ketadi. Rostda? Aynan, aynan. Iloyim yoqsin bola. Mendan keyin Xudo xolasa avaralarimga mana shu o'g'itlarimni gapirib berib o'tirasiz-da. Bo'ptim bola. O'zim ko'rgilay, na, o'zim ko'rgilay. Qanday chiroyli qizmi sochlari ham, o'zi ham. Iloyim baxtingni ko'rishlikni Alloh menga ham nasib qilgan bo'lsin qizim. Xudoya. Bo'lgan joyingda shu oilani baxtli, saodatli qilasan. Yaxshi o'qimishli qiz bo'lasan, Xudo xolasa. Yaxshi kasbkorlaring bo'lan. Bu jon, qani siz haqingizda hammaga to'lib toshib gapirib beraman. Aynan, aynan. O'zim o'rgilay bo'lam. Yo'y baxtli bo'lgan. Ha, aytgancha. Ertaga dugonangni tug'ilgan kuniga boramizsan bo'lib. Ha, ertaga Sabohatni tug'ilgan kuni tabriklab kelar ekanmiz. Ha, yaxshi bo'lib. Bo'lmasa borib, og'ir bosiqlik bilan o'tirib, chiroyli bo'lib, bizani uyaltirmasdan tabriklab, darhol qaytib keling. Xo'p bo'ladi bu jon. Bunisini ham o'rib qo'yasizmi? Albatta o'rib qo'yaman-da. Gulshodaxon. O, Gulshoda qizim. Labbi bu jon. O'tirgan o'sma qo'yib qo'yaman bola. Voy, bu jon, shu shartmikan-a? Voy, shartda albatta. Qosh degan bunda suv ichsin. Ildizlari bunday baquvvat bo'ladi bola. Qani kech. Voy, aynan ana qoshlari qo'rquv qizimdan-da. Ana, yana ham chiroyli yarashadi-da o'sma. O'rgilib ketay, ha. Ana, qani kech. Voy, bay, bay. Qanday go'zal, qanday go'zal. Yarashdi? Juda yarashdi-da. Voy, aynan-aynan. Juda yarashdi. Qani, yoqdimi? Har doim qo'yib yursanglar, o'zi qosh o'zidan o'zi yana ham go'zallashadi-da, bola. Tabiiy go'zallikda, chiroyli. O'ziga ham qo'yib olasizmi? Ha, qo'yarman o'zimga. Sochim uchir qo'ng'ir o'zim aylanay.
Yar menge kılmen yuprağı, İvay sanam. Yar menge kılsen yuprağı, Uzum urgilay. Boray desem yul yirağı, İvay sanam. Oye, assalamu aleykum. Nimalar qilib qo'yganingizni bilasizmi? Oy. Nima qilib qo'yibman, tinchlikmi? A? Gulshodani qoshiga nimaga osma surdingiz? A? Ana qayoqdagi bir multfilmdagi qimmatni o'zini qilib qo'yibsiz-ku. Bechora qizimni dugonalarining oldida rosa uyaltiribsiz. Uni ustiga do'stlari ham rasmga olib rosa Instagramga qo'yib tashlashibdi. Sojida meni dugonam ekanligini yaxshi bilasiz-ku. Kızını zamanaviroq kintirmaysanmi deb telefon qilib aytdi. Oyi, ichim biram g'alati bo'lib ketdi. Xuddi boshimdan suv quyib yorganday bo'ldi. Menga qarang, Maqtunam. U qanaqangi do'st ekan-a? A? Shu ahvolda uyalmasdan Instagramiga qo'yib yorsa, a? Bu nimasi, a? Nima qoshiga o'sma qo'ysa bir narsa bo'lib qoptimi? A? Undan ko'ra yap-yalang'och ko'ynak kiyishdan uyalinglar. Tizzasi yirtiq shimni kiydirishdan uyalinglar. Shunda zamonaviy bo'lib qoladimi? Agar shunday zamonaviy bo'ladigan bo'lsa, asti bo'lmay qo'ya qolsin. Bo'ptimi? Bu nima degani? Undan ko'ra kiyim olish o'rniga yaxshi do'st topishni o'ylanglar. Oyjon, siz bitta narsani tushuningda axir. Gulshoda maktab o'quvchisi emas-ku, sinfi yoqmasa u sinfga o'tkazadigan. Maktabi yoqmasa bu maktabni o'zgartiradigan. Gulshoda institut talabasi, oyi. Shunga yarasha yurish turishi bo'lish kerak. Ha, yurish turishiga nima bo'pti, a? Nima bo'pti yurish turishiga? A, undan ko'ra bunday ona bo'lib uy tutishni o'rgating, qiz bolaga. Bunday ro'zg'orga qarashni o'rgating. Ovqatlanib pishirishni o'rgating. Unda mehmonlar kelganda kutib olishni o'rgating. Ana u ibratli dars bo'ladi. Bo'pti, men davaramga yomonlikni tilaymanmi, a? Axir men buvisiman-ku, siz onasi bo'lsangiz. A, bu nima qanaqa? Bu nima degan gap? He, oyijona. Oyijonim, a? Hozirgi yoshlar shunaqa bo'lib ketishgan. Qayerga borishyapti? Nima qilyapti? Nima xarid qilishyapti? Hattoki yeb o'tirgan taomini ham rasmga olib Instagramga qo'yishyapti, oyi. Demak, o'zlarini o'zlari ko'z-ko'z qilayotgan ekanda, a? Buni kimga keragi bor? Ertaga mana shu nevaramni hayotiga mana shu bir yordam berib, uni baxtli qilib qo'yadimi, a? Axir siz onasiz-ku. Nimaga shu qizimni baxtini o'ylamaysiz, a? A, o'sha Instagram deganlaringiz qizimni baxtli qilib qo'yadimi, a? Bu nimasi, a? Kimga aytay? Xudoya quribgina kelsin mana shu telefonni Instagramni ham. Oyi, endi bu narsalarni o'zgartirishning hech ham ilojisi yo'q. Hamma shu narsaga ko'niki bo'ldi. Mana shunda bolani ham qo'lida hozir telefon, Instagram nima, Telegram nima, hammasini biladi. Oyi, ham o'rtoqlarim ustimdan kulishdi. Nima bo'ldi, tinchlikmi qizim? Nima gap? Nima bo'ldi? Gulshoda, ha? Mana hozir tuxum pishirishni o'rgataman bolam. Qarab turgin, mana olovi past bo'lsin, xo'pmi? Mana shunday olovga qo'yamiz mana. Mana qo'ydik. Ketmasin-da bir xiliglar bitta tuxum, ha tuxum ham pishirish bo'pti-mi? Bir pasta pishirib tashlayman deydi-da, a? Teyiga oldirib qop qora qilib rasvo qiladi. Mana unda uol bo'ladi, bu ham ayib bo'ladi mana. O'shaning uchun avvalambor tuxum pishirishda ham juda gap qildi-da. Bo'pti-mi, bola? To'g'ri. Juda chiroyli qilib, qarishini qilib
Hani mihmanın aldığı tartken kan da açırlar gibi olur. Ha kızım? Doğru. Bana, bana bunu da... Ekim Buycan, şu... Ben tuhum pişirsem, şaşırıp okuşu geç kalaman değil ben de. Ekim, tey yap git dedi, nokul. Uşan için hemme işte sabır gereği bana. Sabır bilen, çırali, mihir bilen kısa, uşan tamam elbette şirin bana, güzel bana. Hoppun bana, hani indi az gene doğumuz iyiydi. Çıktı ya gitti vereyim sizge. Kani işte hiç. Otken günü oktuçumuz aydı verdiler de. Fransiyada aşpazlarının bir antik usulde talep olurken. Ha? Ne usulü eken o usulü? Ne çıxıl tuxum pişiriş usulünü bilse, uşu galip olurken. Ki uşan yakarak talep olurken. Hali kurganmışız boş giyimlerde kavat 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 boladı. Ana uşa kavatı ne çıxıl usulde pişirişliğini anlatıp dururken. Ana şunu sivilen kızı bulur ki. İyi kayıl, iyi kayıl. Demek bulan benim hali çiçeğe uşap, kavat kavat umarlarımı, sallalarımı uğrap durup, şunu kıysam da Instagram'a koyar mı diyeyim bana? Bulan, eğer uşanı isletip, seni hafa koyuyan bulsan, özür sorayım ama. Neden ki onu esimizden çıkardım bana. Ha, şimdi dost diyen, dost diyen uzu haliye, topuş kıyın dedim bana. Dedi hakiki dostu topuş kıyın bana. Uzunu dostu bulup, dükkanası kurtulup, uçunaka joylarga maskara kılıp koyup koyuşunu uzayan katta bu adaptanmaz da. Doğru mu bana? Yani daha yeni şu usma koyuşuma günah bulsa, usma koyuşuma bir irmeği maskara bulsa bana. Çünkü cehlim çıkardı da. Abza bana usmalarını koyuyor. Saçlarımızı mayda vurup, irakı doplarımızı giyip katta boyamız. Bularımız şuna kılıp çırali hayi tabii güzellik geçtime yetmedi ki doğru mu bana? Uzun kararı. Asallik yine kararı bana. Hiç nasıl kereyemez. Allah bir yan uzun kusun diyen bir yan. Saççı yan bir yan. Koşçı yan bir yan. Kuzu yan bir yan benim kızım. Bana tuğumuzu pişti bana. Haligi bu joyni sizga bir gap aytmoqchi edim-ku. Hozir hamma qoshini tatovaj qildirayotgan ekan. U 2-3 yilga yetar ekan. Bu nimasi u? Nima u? Ha? Haligi kosmetologga yozib qo'yibdilar oyim. Keyingi hafta navbatim kelar ekan. Haligi o'sha kosmetolog qoshini tatovaj qilib qo'yar ekan. Narxi ham biroz qimmat ekan. Fakat cahili çıkmasın. Ben ya karagin, usma koydurmasla güçün, koşini boyatmak çiğken de ha? Bunu maklık ha? Ha uzun hali yaş bu sen. Tabii güzellikke nime yetsin ha? Nime ge bu ne ka bu otanalar bu ne ka? Her kim bir insan bir nasıl kısa uşana ka gizkip kaladı ha? Bunu ma digen gap? Bucuan, minden hafı bulmayın, hop. Haligi o'sha kuni men yig'lab keldim-ku, keyin oyim ham jahllari chiqdi, sizga ham jahl qildim. Shunga shunaqa qilgandirlar-da oyim. Men hali o'zim yaxshilab gaplashaman. Hali ko'zimga ko'rinsin onang. Ana, qizim keldim-a. Keldingizmi oyijon? Jon, qop ketdingiz. Ey, mana hozir kechikdim. Qan yo'q bo'lmasin. Oyi, ha? Siz butunlay bir zamondan ortiq qolgan odamsiz-da. Ha, Gulshoda ham qop katta qiz bo'lib bo'yi yetib qolgan bo'lsa, uni ustiga ishxonamdagilar ham bir ikkitasi og'iz olishib turibdi.
Ha og'iz solaveradi qiz bo'lgandan keyin bola. A nima endi shu og'iz solyapti ekan deb bir joyga olib borib hamma joyini o'zgartirib kelish kerakmi? Ha endi men ham sochlar kelguncha chiroyli qiz bo'lsin degandim-da. Buni nimasi yomon? Hozirgi yigitlarga o'ziga qaragan, chiroyli kiyingan qizlar yoqadi, oyi. Menga qarang, baraka topib ko'r. Agar qoshini o'zgartirsangiz, ko'zini o'zgartirsangiz, shun bilan baxtli bo'lib qoladigan bo'lsa, men mingdan menga rozi edim. Ha, undan ko'ra uy ishlarini o'rgansa bo'lmaydimi? Oshoqatlarni qanday tayyorlash kerakligini shuni o'rgansin. Ro'zg'orni qanday tutish kerakligini shuni o'rgansin. Ye? Sizlarga shundan boshqa narsa kerak emas, o'zi. Hay oyey. Ha, boshiga tushsa shundoq ham qiladi ertaga. Ro'zg'orni ham eplaydi. Uy ishlarini ham qiladi. Qaytdan qiladi, osmondan qiladimi, o'rganmasa? A? Uni o'rgatish kerak, orqasidan yurish kerak qiz degandi. Men hatto kir taxlashdan tortib boshqa narsalarni ham o'rgatish kerak. A qoshini chizdirganingiz bilan o'zgarib qoladimi? Undan ko'ra qiz degan bir joyga borsa bizga rahmat olib berish uchun hamma narsani o'rganish kerak. Mehmon kutishlarni o'rganish kerak. Qozonga nimani solib, nimani pishirish kerak, shularni o'rgatish kerak. Ana unda ko'rasizlar. Oyi. O'zi shundoq ham boshim tars yorilib ketay deb turibdi. Siz bilan aytishariga niyatim ham yo'q. Mani ham niyatim yo'q. Qizni to'g'ri tarbiyalang. Boshqa gapim yo'q sizga. Ha, yuring bo'lmasa. Artist bo'lsam bo'lardi bolam. Voy, biroq ovozi shirin-a bu jon. Voy, ne qachon katta bo'lib qolishga ulgurding-a bolam? Voy, bujon, men hali katta bo'lganim yo'q-ku. Hali kichkina bo'laman-ku. Ha, bo'lmasa ota-onangdan uch shoshmasa, turmushga beraman deb sani-ya bolam. Axir hali uy ishlarini ham bilmasang, unda ro'zg'or nimaligini bilmasang, ona suting og'zingda turgan bo'lsa bolam. Mana shunga hayronman, nimaga bular bunaqa shoshyapti bunaqa deb? Ey bujon, meni ham hali turmushga chiqish niyatim yo'q. Yana haligi kursdoshlarimcha ustimdan kulishyapti. Voy, eriga tegasanmi deyishyapti. Keyin haligi o'g'il bola kursdoshlarimiz ham nuqulib piching qilishyapti. Ha, to'g'ri-da bolam. Bu ishlarda hali ancha yoshsan, donoqsan bolam. Voy bola jonim, ey men. Shuning uchun hamchi bujon, sochlarimni yaxshilab mana o'rib qo'ysangiz, iroq do'ppilarimni kiyib uchrashuvga boraman. Voy bolam. Yana ota-onang bilib qolib, oying bilib qolib ayniqsa. Yana men shunday qilib chiqarib yorgan bo'lib, tuhmatga qolmaydi, a bolam. Voy, nega unaqa deysiz bujon? Menchi u bolani juda yaxshi bilaman. Oyimni dugonasini o'g'li. Haligi bir marta ishxonalariga borganimda kompyuter bo'limida ishlar ekan u bola. Voy, biram dedi nozik, burni dumoq bola ekan. Faqat unga zamonaviy qizlar yoqarmish. Unaqa menga o'xshagan qizlarga qaramaydi u bola. Hali meni ko'rasiz, sochlarimni shunaqa o'rib, do'ppalarda chiqib bir uyaltirsam, o'zi qochib ketadi. Shoshma, shoshma bola. Demak, sen ham mana shu sochlarni mayda o'rib yurishlarni urfdan qolgan deb o'ylar ekansan-da, shunaqami? Yo'q, nega unaqa deysiz bu jon? Menchi shunchaki u bolaga nima yoqmasligini juda ham yaxshi bilaman. Va agar mana shu turishimda meni ko'rsa, aniq qochib ketadi. Voy bolam, bolam. Etubay, hozirgi yigitlarga nima bo'lyapti, a? Axir shunday tabiatdan go'zal, sharma xayoli qizlarga qaramasdan, qayotdagi suvniy qizlarga qo'g'irchoqqa aylanib qolgan qizlarga qarashib, ketidan chopib yurishsa-ya, bolam. A, shuna deb turgandan keyin yigitlar ham o'zgaraveradi. A, bu yigitlarni onalari nimadirkin unaqa qizlarga, a, bolam?
Shunaqa bo'ptimi? Mening hech narsadan xabarim yo'q. Hozirgina ishdan keldim. Gulshodani o'zini hali ko'rganim ham yo'q. Ha, nima gapda ishlaymi? Ustimdan kuldingiz, oyijon? Ha? Qizimni sizga ishonib topshirgan men ahmoq. Men uyda kattalar bor. Buvisi olib chiqa qolsin uchrashuvga deganimga menga bergan jazoingizmi bu? Aybim nima? Nima qildim men? A? Nima qildim men deysiz-a yana oyijon? Qizimni sochini mayda o'rib, doppi kiydirib uchrashuvga chiqarishga balo bormidi? Ha? Sochini o'rib, uchrashuvga chiqmasin deb yozib qo'yibdimi biron joyda? A? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ha? Agar meni mazam bo'lmasdan shunday yotib qolsam, bir soatga ishxonangdan javob so'rab kelishga kuching yetmaydi. Xotining telefonda janjal qilib, "Keling, qaytasiz, qayerdasiz?" deb baqir chaqir qilsa, darrov yugurib yetib kelar ekansan-ku, ha? Ona, qo'ysangizchi. Men faqat bo'lgan ishlarni eshitib, hayron bo'lib uyga kelayotgandim. Keliningiz yaqinda telefon qildi. Men allaqachon yo'lga chiqqan edim. Sen ham meni aybdor hisoblaysanmi? A? Nima qildim men? Nima ayb ish qildim, a? Nima qildim? Oyjon, bizga tazyiq o'tkazmang. Qudalar aniq aynib ketishadigan bo'ldi. Kiyov bola ham qizim ustidan rosa kulgandi. Nega unaqa deysiz, oyjon? Axir men o'zim aytgandim bu jonimlarga sochimni o'rib qo'ying deb. Negaki men hali turmushga chiqishni istamayman. O'qigim kelyapti. Shunaqa qilsam, haligi yigit qochib ketadi deb o'ylagandim. Endi o'ylab qarasam, tutilganga o'xshayman. Vahimang qursin seni. Baqirib, baqirib chaqirib olding. Hammasi yaxshi ekan-ku mana. Qizimizni uzr xohish ekan. Sen esa onamga baqirib yotibsan. Oyjon. O'zimmi, oyjonim? Meni kechiring, iltimos. Menga qarang, qiz. Bu umr savdosi. Sigir savdosi emas. Senga aytadigan bo'lsam, qizingni ham xohishiga qaragin. Nima? Hali qari qiz bo'lib o'tirib qoldimi? A? Yo bironta joydan sovchi kelmayaptimi? A? Qizingni so'ra. A biron bir kasbni egallasin. Ana undan keyin taqdirini hal qilamiz. Oyjon, tengi chiqsa tekin ber deyishgan. O'rtog'im o'g'liga so'rab turgan edi. Juda ham yaxshi oila edi-da. Oyjon kelmadimi deydi. Ha, shepsan qidiryapman. Yaxshi o'tiribsiz. Gulsin. Sog'ingiz yaxshimi? Charchamadingizmi? Ha, o'zing yaxshimisan? Rahmat. Voy, onaginang urgulsin. Sojida ham qarak. Nevaram mana katta yigit bo'lib uchrashuvlarga chiqib keldi-ya. Voy, bo'yginangdan urgili, onaginang urgulsin. Onaginang urgulsin sendan. Sojida ham esingizdami? O'g'lim Nosirbek bilan uchrashuvlarga chiqqaningizda rahmatli qaynanam bilan birga o'tirib maslahatlashib shu ishlarni qilganmiz. Duyularning gapiga kirgan yomon bo'lmaydi. Mana Xudoga ming qatla shukr. Serdavlat, serfarzand. Voy, o'rgilib ketay bo'lib o'tiribsizlar mana. Xudoga shukr yomon bo'lmadilaring. Meni nevaram ham Xudo xolasa o'shanday bo'ladi. O'ylang, o'ylang, o'rgilsin. Aytganingizsiz. O'rgilsin. Onaginang o'rgil. Bejizga otingizni toy bosadi, demaydi. Mana Shohruh bolamiz ham katta yigit bo'lib uchrashuvga chiqib keldi. Shohruh bolam. Qalay, qiz yoqdimi? Yurakka g'ulg'ula solmay ayta qol tezroq. Bujon, oyijon, uchrashuvga chiqdim, qiz yoqdi. Lekin bir narsaga tushunmayman-da. O'qishimdagi qizlar menga yoqish uchun juda ham harakat qilishadi. Yoki men uni sezib qolaman, yoki ular o'zlari sezdirib qo'yishadi. Voy, bu joning o'rgilsin sendan, bolam.
kızlarını etibar edemen degin, ha? Hadi bu can. Vay onun örgülsün ha. Lekin bilesin mi? Bugün uçuraşıyordu, cüneyim, galat iş buldu de. Ne? Haligi... Kız bilen konuştum. Kız menge cüneyim yoktu. Sadda samimi Özbekona kızını koyuldan joy ololmadım şekilli. Çünkü menge bir karagani ham yok doğru. Savollarimga doğru cevap ham bergani yok. Menge qandaydir bir etibarsizlik bilan qaradi. Umuman etibar bermadi. Aynen mana shu jihatlar bilan meni etibarimga tushdi. Ayniqsa uni boshidagi do'ppisi sochlarini 40 kokil qilib o'ralgani meni juda ham xursand qildi bu jon. Lekin bilasizmi nima qildim? Xo'sh, nima qildi? Uni milliy kiyimlariga, yuz ko'ziga bepisandlik bilan qaradim. Atayin bepisandlik bilan qaradim, jig'iga tegish uchun. Lekin bunga umuman parvo ham qilmadi. Nazarga ham ilmadi shekilli meni. Onang o'rgilsin, bolam. Uyjonlarining qo'lida o'sgan qizlar shunaqa bo'ladi. Juda ham mag'rur, o'zlarini yuqori tutishadi. Bu gaplaring bilan qiz menga yoqdi demoqchisan-da? Ha, yoqdi oyijon. Unda men qandaydir bir soxtalikni ko'rmadim. Juda ham samimiy. Meni borimcha qabul qil dedi shekilli. Bu juda yaxshi, Shohruh. Oilamiz shaniga putur yetkazmaydigan qiz bilan gaplashmasa. Unda bu jon yana bir marta uchrashib ko'rsin. Sovg'alarim bor. Kelinimga deb uzizilayla olib qo'yganman sovg'aga. Ana shu sovg'alarni topshirsin-a bu jon. Albatta, topshiradi. Xo'p, xo'p. Uchrashuvga chiqaman. Lekin meni bir savol qiynayapti-da. Nima qiynayapti? U qiz menga turmushga chiqarmikan? Voy. Bilmadim lekin men unga yoqdimmi, yo'qmi? Buni sezmadim ham hatto. Vaz bilmaydi. İbo hayotda gap ko'p de, to'g'rimi bu jon? Albatta. Endi bu yog'iga o'zing bilasan, bolajonim. Bu jon, oyijon, sizlar xotira olmanglar. Men o qizni ko'ngliga albatta yo'l topaman. Faqat sizlar duo qilib qo'ysangiz bo'ldi, bu jon. Voy, bu joning o'rgilsin. Duo sendan aylansin. Hamisha seni duo qilaman-da, bolam. Iloho, omin, baxtli, saodatli bo'linglar, xudoyim. Alloh. Allohu akbar. Voy, onagilar o'rgilsin, ilohim. Ana endi bu yerda o'tiravermasdan mebel tanlaymiz, olamiz, ketamiz. Mebel tanlaymiz. Qani, shunga yura qoling. Tanlab qo'ygan. Uyimizga? Ha, mana. Soladi, mana. Gulshoda qizim. Ha, Nabibujon. Ha, ya qaragin jon bolam. Nabibujon. Endi mana buni turish nima bu? Mani kiyimlarim yerda yotishini qaragin. Olchiman buni. Ol, ro'molimni olma, kostyumimni ol. Ro'mollarimni olib, hammasi joy-joyiga ilinsin. Chiroyli bo'lib, axir bir joyga borganingda aytib qo'y, eng birinchi shkafingni qarashadi. Haligi o'qishdan kelganda qilib qo'yaman deb esdan chiqib qoldi. Esdan chiqmasin. Thank you.
Gülşoda, sizga bir savolim bor edi. Xo'p, eshitaman. Siz haqingizda do'stlarimdan surishtirdim. Institutda juda ham a'lo baholarda o'qir ekansiz. Aniqroq, faol ekansiz. Yigitlar bilan deyarli gaplashmas ekansiz. Kursdosh do'stlaringizni hisobga olmaganda. Lekin meni bir savol qiynayapti. Institutga umuman bu ko'rinishda, ya'ni do'ppida bormagan ekansiz. Nega uchrashuvga chiqqanda doim do'p kiyib kelyapsiz? Yoki meni aldadingizmi? Sizga rost gapiraymi yoki yolg'on gapiraymi? Qiziq gap bo'ldi. Albatta rostini aytasiz. Unday bo'lsa eshiting. Aten do'p kiyib keldim. Chunki men ham siz haqingizda surishtirgandim. Xo'sh, men haqimda nimani bildingiz? Sizga menga o'xshagan oddiy qizlar yoqmas ekan. Oddiy qizlardan do'stlaringiz ham yo'q ekan. Faqat zamonaviy qizlar bilan do'st bo'lar ekansiz. Deyarli to'g'ri. Bu gaplaringizga qaraganda mendan qutulish niyatingiz jiddiy ko'rinadi. Ammo menimcha hisob-kitobda biroz adashgansiz. Qanaqasiga? Bilasizmi? Bu urib turgan yuragim faqat sizni deyapti. Mana shu boshingizdagi do'ppi. O'rilgan 40 kokilingizni hech bir dunyodagi go'zal qizga almashmayman. Menga ishoning. Men sizni yaxshi ko'rib qoldim. Assalomu alaykum onajon. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizmi? Rahmat, yaxshi keldingmi? Rahmat, yaxshi keldim. Ilohim, tinchlik, xotirjamlikni bersin. Ishlaring hamisha baroridan kelsin, Alloh. Ilohim, aytganingiz kelsin. Yaxshi keldingizmi, dadajon? Charchamadingizmi? Rahmat. Oying kelmadilarmi? Oying ishdan chiqib bozorga kirar ekan. Bu ayollarni hech kami ko'z tugamas ekan ona. O'tgan hafta to'yga deb pul olgandi. Bergandim. Va bugun oyligini olib yana bozorga ketibdi. Hech bozordan charchamas ekan-da bu xotinlar. Shunaqa bolam, shunaqa. Ey rahmat bolam. Bolagina. Endi xarajat qilgan ayolning qonida baxt garmoni bo'lar ekan. A bu serotoninda. A shuni ham bilmaysan, hatto men bilaman u bolam. Yashang ona. Bu dunyoni ilmini suv qilib ichib yuborgansiz-da. Endi. Voy bolam, ey g'ushoda ha. Adadin ovqatini olib kelmaysan, bolam? Bola qayt. Okey qizim, rahmat. Urshoda. Men bu yerda o'tirgan qizim. O'tir. Hozir bolam. Dadam rahmatli o'sha paytlarda chin faylasuf bo'lganligiga men hozir qoyil qolyapman-da. Chunki bizga juda chiroyli tarbiya berganlar. Aytardilar, bolam, biz bu dunyoga mehmonmiz. Mehmon bo'lib kelamiz. Shuning uchun avvalambor chiroyli idish-tovoqlarda ovqat yeyishimiz kerak. Chiroyli ko'rpachalarga oyoqlarimizni uzatishimiz kerak. O'zimizni yaxshi ko'rishimiz kerak, dirdilar. Hozir nima qilamiz? Hozir eng yaxshi idish-tovoqlarimiz biz ana o'sha shkafda turadi. Tegma, unga tegma, sinib qolmasin, uchib qolmasin, mehmonga deymiz. Eng yaxshi ko'rgan chaqchuqlarimiz o'sha stollarda yasalib, bezalib bo'lib turadi. Yegimiz kelsa ham haligini yeyolmaymiz. Hay, tegma, tegma bolam. Mehmon kelib qoladi, mehmon kelib qoladi deb. Mehmonga ayaymiz, lekin dadamiz aytgan, undan qilish kerak emas. Avvalambor mana shu narsalarni o'zimiz iste'mol qilib, o'zimizni o'ylashimiz kerak. O'zimizni hurmat qilsak, o'zimizni yaxshi ko'rsak, ana undan keyin qolgan insonlarni ham qadriga yetamiz. Qadriga yetasizlar deb bizga tarbiya bergan bolam. Shuning uchun ham mana men bularga tarbiya beryapman. Sen aytadigan gaplaringni ham men aytayapman, chunki men bu men bolam. Qo'limdan kelgancha shularni tarbiyalab ketishim kerak. To'g'rimi? Bu shodaha
Bundan keyin esingda tursin. Mana bu uchgan piyalalarda ham, hali uchgan piyala bo'lsa, umuman nariqa chiqarib tashlagin. Kosalarni ham, xo'pmi? Umuman uyda uyni payzini ketkizmanglar, xo'pmi bola? Mana shu gaplarim qulog'ingda tursin. Bujon, menga ham nimadir demoqchimisiz? Senga bir rivoyat aytib beraman, bola. Bir yigit bo'lgan ekan. Uni oilada o'ziga mos, ko'ngliga mos ayoli bo'lgan ekan. Haliga ayol edi shunaqangi erini hurmat qilar ekanki, shunaqangi yaxshi ko'rib hurmat qilar ekanki, hatto yuziga ko'ziga tik qaramagan ekan. Haliga yigitni ishga ketadigan paytidagi kiyadigan kiyimlarini shunaqangi ozoda tutar ekanki, kelish paytida chiroyli kiyim olib, yeydigan haliga ovqatlarini qatar qilib ko'yiniga yoqadigan ovqatlarini tayyorlab, xush muomalalik bilan assalomu alaykum, yaxshi keldingizmi deb chiroyli muomalalar bilan kutib olar ekan bola. O'shna qilgan sari haliga yigitni kundan-kun ishlari rivojini berib, martabasi ulug' bo'lib, ishlarida ishini barorini berib, haliga bola kundan-kun ishida oshib ko'tarilib boribdi-da. Xursand bo'pti. Endi haliga kelin ham xursand ichida borgan sari hali toza qarab, hamma yog'ini yalab, yuqib, oyoqlarini artib, tuflilarini chiroyli qilib kiydirib, yaxshi borib kelinglar da jonasi deb kuzatib olar ekan bola. Ana o'shanda bir kuni so'rabdi. Xursandmisiz dadasi? Lekin mana shu muvaffaqiyatlaringiz ichida albatta meni ham xizmatlarim bo'lsa kerak, a? Men shundan xursandman xolos debdi. Desa, haligi er shunda ayoliga qarabdi-da, menga qaragin debdi. Mani bu yerdan hozir topayotgan obro'larim, meni topayotgan bu haligi muvaffaqiyatlarim albatta bu meni mehnatimdan-da. Meni aql parosatimdan bu. Boshqa nimadan bo'lishi mumkin? Mana shundan-da debdi. Degan ekan hali ayol shunday qarabdi-da eriga, yuragi chiz aytib ichidan xafa bo'lib, indamay qo'yib, shunday chiqib ketibdi. Lekin o'shandan keyin ayoli haligi ichadigan choynagiga ham, piyolasiga ham, kosasiga ham qaramay qo'yibdi. Kiyim kechaklariga ham umuman qaramay qo'yibdi. E'tibor ham bermay qo'yibdi. Demak, bechorani ancha ko'ngli o'ksibdi-da. Keyin haligi erini ishib qo'rgan sar orqaga ketarmish. Uyga siqilib kelarmish, kimdan alamini olishni bilmasmish, borgan sar orqaga ketaveribdi. Keyin bir kun ayoli so'rabdi. Hay dadasi, nima bo'lyapti sizga? Ishlaringiz yaxshimi? Ishlaringiz qanaqa bo'lyapti? Deb shuna desa, haligi er qarabdi-da, onasi, men bitta narsada xato qildim. Mana shuncha mavqelarimni baland bo'lishiga eng avvalambor sen ekansan sababchi. Sen meni shunchalik ardoqlab, shunchalik Allohdan so'rab, meni duolar qilib, toza yuvib, toza kiyintirib, meni ishimgarimga jo'natib, shunday chiroyli niyatlar qilib turar ekansan-u, men buni bilmagan ekanman. Meni endi o'zimga ta'sir qildi degan ekan. Ana o'shanda kelin Xudoga shukr, ish qilib oz bo'lsa ham mehnatimni qadriga yetibdilar degan ekan. Undan keyin bilib qo'ygin bola. Xonadonning barakasi uni kaliti seni qo'lingda qizim. Ilohim baxtli bo'lgin. Baxtingni so'rayman Allohdan. Qari bilganni pari bilmas deb shunga aytsalar kerak ona. Yaxshiyam siz borsiz baxtimizga. Qizimiz Xudo xolasa borgan joyida hammamizga rahmatlar eshitiradi Xudo. Ilohim, ilohim shunday bo'lsin bola. Shunday bo'lsin. Assalomu alaykum onajon. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizmi? Rahmat, yaxshi keldingmi? Rahmat, yaxshi keldim. Ilohim, ishlaring xotirjamligini bersin. Ishlaring hamisha baroridan kelsin Alloh. Ilohim, aytgani kelsin. Yaxshi keldingizmi, dadajon? Charchamadingizmi? Rahmat. Oying kelmadilarmi? Oying ishdan chiqib bozorga kirar ekan. Bu ayollarni hech kami ko'z tugamas ekan ona. O'tgan hafta to'yga deb pul olgandi. Bergandim. Va bugun oyligini olib yana bozorga ketibdi. Hech bozordan charchamas ekan-da bu xotinlar. Shunaqa bolam, shunaqa. Ya rahmat bolam. Bolagina. Endi xarajat qilgan ayolning qonida baxt garmoni bo'lar ekan. A bu serotoninda. A shuni ham bilmaysanmi? Hatto men bilaman-u bolam. Yashang ona. Bu dunyoni ilmini suv qilib ichib yuborgansiz-da. Endi.
Vay bola mi ha güsa daha? Adadın avukatını alıp kemiysen bola. Bola kay. Okey kızım, rahmet. Gülşah'da, ben bir oturgen kızım. Otur. Hazır bola. Dadam rahmetli, uşa payetlerde çin faylasup bu geldiği ki ben hazır koyul kalıyım ben de. Çünkü biz gücüde çıraylı terbiye vergenler. Aytardılar, bolam, biz bu dünyaya mihmanımız. Mihman bulup kelamız. Şunun için avvalambol çıraylı idiş tavalarda opa deyişimiz gerek. Çıraylı kurpaçalarga oyalarımızı uzatışımız gerek. Uzumuzu yakşı kuruşumuz gerek. Dırdılar. Hazır ne mi kılamız? Hazır en yakşı idiş tavalarımız bize ana o şikayette duradı. Teyme teyme, onge teyme sınıp kalmasın, uçup kalmasın, mihman gediğimiz. En yakşı kurgen çakçuklarımız uşa stollarda yasalı, bezalı bulduradı. Yegimiz keseyem hale gene yiyemeyimiz. Hey teyme teyme bolam. Mihman gip kaladı, mihman gip kaladı. Mihman gip ayyemiz. Lekin dadamız etken ona kılıç gereğmez. Avvalan var bana şu narsalarda uzumuz istimal kılıp, uzumuzu uylaşımız gerek. Uzumuzu hürmet kısak, uzumuzu yakşı kursak, ana ondan ki gen kogen insanlarını yem kadrige yetemiz. Kadirge yedeslerdi bizge terbiye vergen bana. Şunu için hem bana ben bunlarge terbiye vereyim ben. Sen aytadigan gaplarini yem ben aytayım ben çünkü ben bu man bana. Kolumdan kegençe şunanı terbiyelip yetişim gerek. Doğru mu? Bu şey daha bundan ki izinde dursun. Bana bu üçgen piyelelerde yem. Hele ki üçgen piyele olsa umman nereye çıkarıp taşıyayım. Kasalani yem olur mu? Umman üyde payızını ketkizmeyler. Olur mu bana? Bana şu gaplarım kulağında dursun. Buycan, menga ham nimadir demoqchimisiz? Senga bir rivoyat aytib beraman bola. Bir yigit bo'lgan ekan. Uni oilada o'ziga mos, ko'ngliga mos ayoli bo'lgan ekan. Haliga ayol edi shunaqangi erini hurmat qilar ekanki, shunaqangi yaxshi ko'rib hurmat qilar ekanki, hatto yuziga ko'ziga tik qaramagan ekan. Haliga yigitni İşke ketergen paytadagi kiyadigan kiyimlerini şuna kangi ozoda tutarken ki geliş paytada çırali kiyim olup yedigen haligi avukatlarını katar kılıp köyünüge yokadigen avukatlarını tayarlar. Hoş muamilalik bulan, assalamu aleyküm, yaş geldiniz mi de çırali muamilalar bulan kütü olarken bula. Uşuna kıyan sarı haligi yiğitti. Kundan kün işleri ruhacını verip, martavası uluğ bulup, işlerde işini barağını verip, haligi böyle kundan kün işi de aşıp kurtarılıp varıp dedi. Kursan buldu. Şimdi haligi kelinem kursan içi de morgan sarı haligi toza karab, ama yoğunu yalab yukab, oyağlarını artıp, tuflilerini çırali kılıp, kiydirip, yaş varıp gelinden de canı sıdıp, kuzat vararken bolam. Ona uşanda bir günü sorabdı. Kursan mısınız dadası? Lekin mana shu muvaffaqiyatlaringiz ichida albatta meni ham xizmatlarim bo'lsa kerak, a? Men shundan xursandman xolos debdi. Desa, haligi er shunda ayoliga qarabdi-da, menga qaragin debdi. Mani bu yerdan hozir topayotgan obro'larimmi, meni topayotgan bu haligi muvaffaqiyatlarim albatta bu meni mehnatimdan-da. Meni aql parosatimdan bu. Boshqa nimadan bo'lishi mumkin? Mana shundan-da debdi. Degan ekan hali ayol shunday qarabdi-da eriga yuragi chiz aytib ichidan xafa bo'lib indamay qo'yib shunday chiqib ketibdi. Lekin o'shandan keyin ayoli haligi ichadigan choynagiga ham, piyolasiga ham, kosasiga ham qaramay qo'yibdi. Kiyim kechaklariga ham umuman qaramay qo'yibdi. E'tibor ham bermay qo'yibdi. Demak bechorani ancha ko'ngli o'ksibdi-da. Keyin haligi erini ishib qo'rgan sar orqaga ketarmish. Uyga siqilib kelarmish, kimdan alamini olishni bilmasmish, borgan sar orqaga ketaveribdi. Keyin bir kun ayoli so'rabdi. Hay dadasi, nima bo'lyapti sizga? Ishlaringiz yaxshimi? Ishlaringiz qanaqa bo'lyapti? Deb shuna desa, haligi er qarabdi-da, onasi. Men bitta narsada xato qildim. Mana shuncha mavqelarimni baland bo'lishiga eng avvalambor seni kansan sababçı. Sen beni şunçali ardağlayıp, şunçali Allah'dan sorup, beni dualar kılıp,
taze yuvup, taze kiyindirip, beni işimgarımda cünetip, şuna çırali niyetler kıptırarken sen o, ben bunu bilmeken eken ben. Beni indi uzunca tahsir kıldı, diyen eken. Ana uşağında gelin, o daha ki şükür, iş kılıp az basayan, mihnetimi kadirge yetiptiler, diyen eken. Bundan keyin bilip koygun bola. Xonadonni barakasi. Uni kaliti seni qo'lingda qizim. Ilohim baxtli bo'lgin. Baxtingni so'rayman Allohdan. Qari bilganni pari bilmas deb shunga aytsalar kerak ona. Yaxshiyam siz borsiz vaqtimizga. Qizimiz xudo xolasa borgan joyida hammamizga rahmatlar eshitiradi xudo. Ilohim, ilohim shunday bo'lsin bola. Shunday bo'lsin. Ani ilohi amin. İkide yaş bakhli, saadetli buluşsun, uvali, cuvali buluşsun. Kudayım rahatlarını körüp yürüyle, biz hem birge rahatlarını körüp yürüyelik. Amin. Allahu Ekber. Kelin ekansiz. Shunda qaynonangiz borki, voy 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 voy. Agar. Aynanib ketdi, aynanib ketdi. Rahmat Xudo xola. To'g'ri aytasiz. Yaxshiyam baxtimga oy jonim borlar. Ilohim umrlari uzoq bo'lsin. Endi to'g'risini aytadigan bo'lsam, xizmat yuzasidan uyda juda ham kam bo'laman. Farzandlarimni tarbiyasini Ay canım ya şunda işanı tapşırıp koygen mi? Lekin ten alaman mırkıl payetleri kongularını ağırtken vaxtlarım ham boygen. İlahim sağ ol bu sırlı. Şimdi hazır düşündüm uşa payetleri kançalık yengişkenimle. İlahim var bu sırlı. Eylenip gitti, eylenip gitti. Bana uzlarıyam kaynana buluyor. Bilolallar da. Bakli bulusun ha. Biz kaynanalar hiç kaçan öz farzandlarımızga yomonlikni ravo ko'rmaymiz. Voy opajonim, hamma gapirgan gaplaringiz to'g'ri. Hech ham noto'g'risi yo'q. Mana endi estafetani bularga topshiryapmiz, to'g'rimi? Albatta, albatta. Mana bular endi davomchilarimiz biz, ha? Yurgilaymiz. Voy jonim, shu yerda ekanlar. Ha, shu yerda ekanlar. Assalomu alaykum o'rtog'imga. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha güller ko'tarib qayonlardan kelyapsiz-da. O'zimni mehribon oyjonim. Onajonim mana. Bu gullar siz uchun, sizga atalgan oyjon. Ilohim, mana shu gullardek har doim ochilib, sochilib yuring. Dilingizni juda ko'p ranjitdim. Mendan xafa bo'lmang, iltimos. Aynan, aynan. O'zim qizim, o'zimning qizim-da. Bola canım, uzun yakışmışsın. Rahmet anacan, yakışmışsınız. Siz tüfeyli Gülşah'da kızımız yakışı hanadan'a kelin buldu. Kuşaklar. İki de oğlumuz çet elde tahsil alı yaptı. Sizi bağırınız için aylanız tınç. Bozvarımızda bereke var. Bağırınızda min şükür üzüm anacanım beni. Vay bola canım. Canım sağ olasın, umurunuz sağ olasın. Baxtım gəsələrəm, sağ salamat bolaylar. Salamat bolin, salamat bolin anacanım mənim. Qoşaqarilərə. İlahım ha, aytgancha, ha. Bugün ertalab qudachay telefon qilgan ekanlar. Ha, yaxshimi? Ha, yaxshilar, so'rab salom etdilar. Salomat bo'lsinlar. Muqimi teatriga 4 ta taklif nom olgan ekanlar bugun. Joydari kelinni ko'rgani borar ekanmiz. Qanda yaxshi. Juda yaxshi bo'pti-da. Bir mazza qilib ko'rib kelar ekanmiz-da. Voy bolam. Ha, men yaxshi ko'rgan aktyorlar chiqarmikan? Albatta. Buyurtma biramiz chiqishadi onajon. Aynan, qanday yaxshi. Mazza qilar ekanmiz-da bu. O'zim o'rgilay sizlardan, o'zim o'rgilay.